Assalomu alaykum. Grandeur IG 2017-yil. 136 ming kilometr yurgan. Yoqilg'i benzin, 3 объем li avtomobilimiz. Bilasizlar, bunday Grandeur IG'lar авторитетный, o'ta keng salon, yumshoq mashina. Narxi 12,5 million won. Balonlari ham yaxshi holatda ekan. Diskalarda sal-sal ishlangan joylari bor. Eshigi yopiq ekan mashinamizni. Kimga link kerak bo'lsa, tashlab beraman. Mashinani 360 kamera, pardalargacha tushib chiqar ekan. Автохолд, автопаркинг lari bor. Sport, komfort rejimlari, круиз контроль lari, боковой da sensor ham mavjud ekan. Mashina yaqinlashyapsa, yonadi. Boshqa narsasi ko'rinmayapti. Тонировка si beton ekan. Black box ko'rinyapti. Black box ham bor. Link kimga kerak bo'lsa, aytaverasizlar, tashlab beraman. Narxi 12,5 million won. Mashina ideal holatda, yangi kirib kelgan. Hech qancha bo'lmadi kirib kelganiga. 3 объем li benzin avtomobilimiz.